Xitoyning shimoliy hududidagi provinsiyalarda tinimsiz yomg'ir yog'ishi sabab kuchli suv toshqinlari sodir bo'lmoqda. Sichuan provinsiyasining Chengdu shahrida yerosti yo'llari, metro bekatlari suv ostida qolgan. Yaponiya shimolidagi Hokkaido orolida xususiy kompaniyaga tegishli raketa parvoziga start berilganda noxush voqea sodir bo'ldi. Raketa parvozi atigi 6 soniya davom etdi xolos. Portlash oqibatida hech kimga ziyon yetmagan. Tailandda mana bir haftadirki Tham Luang g'orida bedarak yo'qolgan maktab o'quvchilari qidirilmoqda. Afsuski, qidiruv ishlari hozircha hech qanday natija bermayapti. Kunchiqar mamlakatning Fudziyama cho'qqisida alpinistlar tong otishini kuzatish imkoniga ega bo'ldilar. Shu tariqa sayyohlar uchun ushbu cho'qqiga chiqish mavsumi boshlandi. O'rta Yer dengizidagi Balear orollarida yirik oq akula qayd etildi. Qizig'i shundaki, so'nggi 42 yil ichida bu sohillarda oq akula biror marta ham qayd etilmagan. Yaponiyaning g'arbiy qismida Hello Kitty qahramoni bilan bezatilgan yangi tezyurar poyezd foydalanishga topshirildi. Shu tariqa g'arbiy Yaponiya temir yo'l kompaniyasi yangi yo'lovchilar e'tiborini o'ziga jalb qilmoqda. Xitoyning shimoliy hududidagi provinsiyalarda tinimsiz yomg'ir yog'ishi sabab kuchli suv toshqinlari sodir bo'lmoqda. Sichuan provinsiyasining Chengdu shahrida yerosti yo'llari, metro bekatlari suv ostida qolgan. Tabiiy ofat sabab mingdan ortiq kishi boshqa joylarga evakuatsiya qilingan. Qutqaruvchilarning so'zlariga ko'ra, 2 kishi qurbon bo'lgan. Jiangsu provinsiyasida ham vaziyat murakkab. Suv toshqinlari 40 mingdan ortiq kishining hayotiga salbiy ta'sir ko'rsatdi. Sinoptiklar ma'lumotlariga ko'ra, Xitoyning shimoliy hududlarida noqulay ob-havo sharoiti yana bir necha kun davom etadi. Kunchiqar mamlakat shimolidagi Hokkaido orolida xususiy kompaniyaga tegishli raketa parvoziga start berilganda noxush voqea sodir bo'ldi. Raketa parvozi atigi 6 soniya davom etdi xolos. Portlash oqibatida hech kimga ziyon yetmagan. Ushbu kompaniyaning bundan avvalgi harakati ham ana shunday muvaffaqiyatsizlikka uchragandi. O'shanda kosmik kema 10 kilometr balandlikka ko'tarilganda parchalanib ketgan edi. Bu holatlar yuzasidan tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Tailandda mana bir haftadirki Tham Luang g'orida bedarak yo'qolgan maktab o'quvchilari qidirilmoqda. Afsuski, qidiruv ishlari samarasiz bo'lmoqda. Avval xabar berganimizdek, suv toshqinlari vaqtida g'orda 11-16 yosh atrofidagi 12 nafar o'smir bo'lgan. Ular bitta futbol komandasi a'zolari bo'lib, o'z murabbiylari bilan tonggi mashg'ulotlardan so'ng tog'li hududga sayrga chiqqan edi. Qutqaruvchilar g'or yaqinida velosipedlar va krossovkalar, g'or ichidagi ba'zi yerlarda izlarni ham aniqlashdi. Ammo hali hanuz o'quvchilar g'orning qaysi qismida qolib ketgan bo'lishi mumkinligi noma'lum. Qutqaruvchilar g'orlarni tadqiq etuvchi mutaxassislar, ya'ni speleologlar bilan birgalikda tog' atrofida g'orning boshqa qismlariga kirish mumkin bo'lgan yo'llarni ham izlamoqda. Maqsad suv toshqinlari sabab g'orning asosiy yo'lidan qamal holatda qolgan qismiga o'tishdan iborat. Qidiruv operatsiyasida harbiylar ham ishtirok etyapti.
qutqaruvchilarning so'zlariga ko'ra, bedarak yo'qolganlarning omon qolganiga bo'lgan umid kundan-kunga so'nib bormoqda. Har kuni qidiruv ishlariga yangi mutaxassislar kelib qo'shilmoqda. Hozirda voqea joyida Buyuk Britaniya, AQSh, Avstraliya va Xitoydan kelgan mutaxassislar ham qidiruv ishlari bilan shug'ullanyapti. Dayverlarning asosiy e'tibori g'orning eng yuqori qismi hisoblangan Pattaya oroliga qaratilgan. Qidiruv ishlari tirimsiz sel quyishi sabab qiyinchilik bilan amalga oshirilmoqda. G'ordagi suv oqimi maxsus nasoslarda tashqariga chiqarilyapti. Yaponiyaning Fudzeyama cho'qqisida alpinistlar tong yotishini kuzatish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Shu tariqa sayyohlar uchun kunchiqar mamlakatning eng baland tog'iga chiqish mavsumi boshlandi. Iyul oyi oxirlarida ushbu vulqon qordan butkul xalos bo'ladi. Sentyabr oyi o'rtalariga borib, cho'qqida yana qor paydo bo'ladi. O'tgan yili Fudzeyama cho'qqisiga 220 mingdan ortiq sayyoh chiqqan. Bayr 2013 yili mazkur vulqon UNESCO'ning Butunjahon merosi ro'yxatiga kiritilgan. Shu bois Yaponiya rasmiylari cho'qqining bugungi holatini asl holicha saqlab qolish uchun tog'ga chiquvchilar sonini cheklash masalasini ko'rib chiqishmoqda. Xansiu orolidagi Fudzeyama vulqoni xalq orasida Fudzi deb ham yuritiladi. Tokiodan 90 km uzoqlikda joylashgan Fudzeyama vulqoni so'nggi marta 1708-yilda harakatga kelgan. O'rta Yer dengizidagi Balear orollarida yirik oq akula qayd etildi. Qizig'i shundaki, so'nggi 40 yil ichida bu sohillarda oq akula biron marta ham qayd etilmagan. Yirtqich dengiz jonivorini Ispaniyaning suv havzalarida tadqiqotlar olib boruvchi Alnitak markazi ekspeditsiya a'zolari aniqlashgan. Tadqiqotchilar Cabrera arxipelagi atrofida izlanishlar olib borishayotganda uzunligi 5 metr bo'lgan oq akulani tasvirga olishdi. Okeanologlarning so'zlariga ko'ra, mazkur hududda oq akulalar 1976-yildan buyon biron marta ham kuzatilmagan. Endi mutaxassislar Balear orolida nazoratni kuchaytirib, oq akulalar hayotini kuzatishga qaror qilishdi. Yaponiyaning g'arbiy qismida Hello Kitty qahramoni bilan bezatilgan yangi tezyurar poyezd foydalanishga topshirildi. Shu tariqa g'arbiy Yaponiya temir yo'l kompaniyasi yangi yo'lovchilar e'tiborini o'ziga jalb qilmoqda. Sinosaka vokzalida o'tkazilgan yangi poyezdni foydalanishga topshirish marosimida kutilganidan ancha ko'p odam to'plandi. Gap shundaki, Kitty laqabli mushukcha qahramoni Yaponiyada juda mashhur. Shu bois yangi poyezdga Hello Kitty nomi berildi. Tezyurar poyezd har kuni Osaka va Fukuoka shaharlari bo'ylab yo'lovchilarni o'z manziliga yetkazib qo'yadi.